Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan ipak-qurti urug'chiligi fanidan ko'rib chiqadigan mavzuyimiz urug'chilik korxonalarining vazifasi deb ataladi. Ma'lumki, biz sizlar bilan shu paytgacha o'tgan mavzularimizda respublikamizda ishlab chiqarishda ikki xil urug' tayyorlanishini ko'rib chiqqanmiz. Birinchisi naslli urug'lar, ikkinchisi duragay yoki sanoat urug'lari. Naslli urug'lar, takrorlab o'taman, oldingi darslarimizni eslaringa solib, elita va super elita va elita bosqichida ipakchilik, naslchilik stansiyalarida tayyorlanadigan bo'lsa, dastlabki ko'paytirish bosqichida duragay yoki ikkinchi nomi sanoat urug'lari ipak qurti urug'chiligi korxonalarida tayyorlanadi. İpak qurti urug'chiligi korxonalarining vazifasi, birinchidan, demak, ular duragay urug', yuqorida aytdik, duragay yoki sanoat urug'lari deganimizni bejiz emas. Demak, ular sanoat urug'lari deyishimizning maqsadi, u urug'lardan jonlantirib chiqarilgan qurtlardan biz olgan naslli pillalardan keyingi yil sanoat pillalari yetishtirish uchun duragay urug'lar tayyorlashimiz kerak. Mana shu juda muhim va murakkab vazifani ipak qurti urug'chiligi korxonalari bajaradi. Bu ishni bajarish uchun ipak qurti urug'chiligi korxonalari elita urug'larini yuqorida ta'kidlab o'tilgan respublikamizdagi mavjud ipakchilik, naslchilik stansiyalardan sotib olishlari kerak. Duragay urug'lar hayotda oddiy bo'lishi mumkin yoki murakkab duragay urug'lar bo'lishi mumkin. Tayyorlaydigan ipak qurti urug'chiligi korxonalari tayyorlaydigan duragay urug'lar oddiy duragaylar bo'lishi mumkin. Bu oddiy duragaylar deganimizda, demak, kamida ko'pi bilan ikkita zot qatnashadi. Bitta zotni urug'ochisi tanlansa, chatishtirib duragay urug' tayyorlashda ikkinchi zotni erkak kapalaklari chatishtirilib, keyingi yil uchun oddiy duragay urug'lar tayyorlanadi. Yana duragay urug'larining ikkinchisi murakkab duragaylar. Bu yerda bu duragay urug'larini tayyorlashimizda 3ta yoki undan ko'proq zotlar ishtirok etishi mumkin. Boshqacha aytganda 3 gibrid yoki 4 gibrid urug'lar tayyorlanishi mumkin. Endi albatta bu yerda urug'chilik korxonalarini faoliyatiga to'xtashimizdan oldin yuqorida ta'kidlab o'tilgan pilla naslchilik stansiyalarida tayyorlanadigan toza zot urug'lari, ya'ni elit, super elita va elita urug'larga nisbatan duragay urug'larini tayyorlash jarayonlari sal murakkabroq bo'ladi. Chunki bularni biz chatishtirishdan oldin albatta har bir zotni nasllikka tanlab olingan pilla partiyalarini jinslarga ham ajratishimizga to'g'ri keladi. Jinslarga ajratish urug'chilik korxonalarida hozirgacha qo'llanib kelinayotgan yagona va ishlab chiqarishda qo'llanib kelinayotgan usul pillalarni, naslli pillalarni og'irlikdagi farqiga qarab, ya'ni bitta zotdan yetishtirilgan naslli pillalarni urug'ochilari erkak qurtlar o'ragan pillaga nisbatan yengil bo'lganini hisobiga agregatlar bizga og'irligiga qarab ularni 3 guruhga ajratib beradi. Ya'ni eng og'ir pillalar urug'ochi guruhga tushsa, eng yengil pillalar erkak guruhi savatiga tushadi va o'rtacha og'irlikka ega bo'lgan guruh, ya'ni noaniq guruhga, 3-chi guruhga ajratib beradi. Naslli pillalarni yetishtirishda urug'chilik korxonalari albatta o'zlariga biriktirilgan naslchilik xo'jaliklaridan foydalanishadi. Naslchilik xo'jaliklari urug'chilik korxonalaridan uzog'i bilan 40 kilometrdan uzoqda bo'lmasligi, ulardagi oziqa zaxirasi 10%dan yuqori bo'lishligi va u yerda boqiladigan ipak qurtlarining 2 yil sinovda hech qanaqa kasalliklari aniqlanmaganligi tasdiqlangan bo'lishi kerak va yuqori agrotexnik tadbirlar albatta u yerda amalga oshirilsagina o'sha xo'jaliklar urug'chilik korxonalarini naslchilik xo'jaliklari sifatida qabul qilinishi mumkin va olib kelingan naslchilik stansiyalaridan elita urug'lari
o'sha xo'jaliklarda inkubatorlarda jonlantirilib, qurt boquvchilarga tarqatilib, demak qurt boqish jarayoni to naslli pillalar yetishtirilgungacha shu naslchilik xo'jaliklarda amalga oshiriladi. Endi hozirgi davrda shu mavzuga taalluqli bo'lganligi uchun aytib o'tishim kerak. Respublikamiz ehtiyojiga zarur bo'lgan duragay sanoat urug'larining bir qismi chet eldan olib kelinishiga to'g'ri kelyapti. Ba'zi bir urug'chilik respublikamizdagi korxonalar rekonstruksiya holatida bo'ladigan bo'lsa, qolganlari demak to'liq quvvat bilan ishlamayotganligi sababli. Shuning uchun respublikamiz rahbariyati tomonidan hozir pillachilar oldiga qo'yilgan vazifalardan asosiy vazifalardan bittasi qisqa vaqt ichida keyingi yillarda mana shu urug'chilik korxonalarini to'liq quvvat bilan ishlashini ta'minlash hamda respublikamiz ehtiyoji uchun kerak bo'ladigan duragay urug'larini barchasini o'zimizni mahalliy iqlimimizga mos keladigan va chidab beradigan mahalliy duragay urug'lar bilan ta'minlash vazifasi qo'yilgan va bu borada qizg'in ishlar olib borilyapti. Hurmatli talabalar, yana shu o'rinda shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, bu borada Iparchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlari shu bilan birga Toshkent davlat agrar universiteti kafedrasining yetakchi olimlari ham chetda turayotganlari yo'q. O'zlarining olib borayotgan ilmiy ishlari, doktorantlar, mustaqil ilmiy izlanuvchilar bilan birga mana shu respublikamizdagi pillachilikdagi muammolarni yechishda baholi qudrat o'zlarini hissalarini qo'shib kelmoqdalar hamda joylarga chiqib mavsumda beminnat beg'araz yordamlarini ko'rsatmoqdalar. Shuning uchun bu mavzuni sizlar bilan ko'rib chiqishimizdan maqsad xulosa qilib aytishimiz mumkinki, duragay urug'larini tayyorlash sifatli va kasaldan xoli bo'lgan, albatta fibrina kasalidan xoli bo'lgan har bir bosqichda urug'larni tayyorlash kelgusida respublikamizda pilla mahsulotini yanada ko'proq yetishtirish, sifatini yaxshilash, uni raqobatbardoshligini ta'minlashda asosiy o'rin egallaydi. Mavzuyimiz oxirida endi sizlarga, demak, nazorat savollari havola qilinyapti. E'tiborlaringizga ularni o'rganib, keyingi darslargacha shu nazorat savollari bo'yicha tayyorgarlik ko'rib kelishlaringiz so'raladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.